mana O'zbekiston prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bilan uchrashuvimiz tugadi. Uchrashuvimiz davomida Amerikadagi O'zbekiston hamjamiyati a'zolari bilan har xil sohada immunokimyo, iqtisod, siyosat va boshqa yo'nalishlar bo'yicha juda chiroyli suhbatlar bo'ldi. Shavkat Miromonovich bizlarga O'zbekistondagi sharoit, qilinayotgan reformalar, hamma yangiliklar, hozirgi o'zgarishlar haqida keng, juda ham keng, bag'rlari keng to'lib bizlarni hamma ma'lumot bilan tanishtirdilar. O'zlari qilayotgan ishlarini chin dillaridan qilayotganlarini va Amerikaga kelib shuncha kompaniya bilan mana shartnomalar tuzildi, menimcha adashmasam bir necha 100 million bo'lsa kerak, kamida hozircha bizga ma'lumot yetib kelmadi. O'sha ma'lumotlarni hammasini eshitdik. O'zlarini gaplaridan birinchi uchrashuvda bir 15 minut juda ham chiroyli qilib gapirib berdilar. Keyin birma-bir hammamiz o'zimizni sohamizda O'zbekiston uchun nima qilishimiz mumkinligini hammamiz gapirib berdik. Juda chiroyli uchrashuv bo'ldi. Ular Amerikadagi O'zbekiston hamjamiyat a'zolariga, barcha uchrashuvga yetib kelganlarga o'zlarini minnatdorchiliklarini bildirib, albatta biz ham bildirdik. Juda chiroyli rejalar tuzildi hozircha. Menimcha juda eng ulkan qadamni, ancha katta qadamni birinchi qadami bosildi. Uchrashuvdan so'ng O'zbekistonni rivojlantirish uchun o'zbekistonlik hozir Amerikada yashayotgan mutaxassislar bilan konkret aynan qadamlar gaplashib olindi. Masalan, meni o'zim hozir immunokimyo bo'yicha, rak immunoterapiyasi bo'yicha O'zbekistonda ishlash nuqtai nazaridan menga birinchi startup fond yoki boshlanish uchun ilmiy tadqiqot uchun qo'llab-quvvatlash uchun Xayriddin aka Sultonov bilan gaplashish maslahati berildi. Men endi bir necha oy ichida o'zim reja qilib O'zbekistonga qaytib borish niyatim bor. Endi hozir muzokaralarni gaplashishim kerak. Sharoitlari qanaqa bo'ladi, o'shani gaplashsak, xudo xolasa keyin O'zbekistonga borib, o'sha ilmiy yo'nalishim bo'yicha yoshlarni ilmiy yo'nalishda yo'naltirib, ularni juda ham shijoat bilan, qat'iyat bilan ishlashga o'rgatish niyatim bor. Undan keyin yana biznes uchrashuvlardan so'ng o'sha Amerika korporatsiyalari prezidentlari, juda ko'p katta bizneslarni rahbarlari bilan uchrashuv bo'ldi. Hozir uchrashuv tugadi. Juda ulkan rejalar tuzildi. O'zbekiston menimcha 5-10 yil ichida mani iymonim komil, juda ham boshqacha mamlakatga aylanishiga mani iymonim 100% komil. Chunki shu hozir mana bizani do'stlarim bilan kelganimiz do'stlarimiz Amerika xalqi o'zbeklarni juda ham yaxshi ko'radi. Amerika hukumati yaxshi ko'radi. O'zbek xalqi juda ham mehnatkash xalq. Hozir amerikalik do'stlarimiz ham yetishdi. O'zbekiston bilan bizani munosabatlarimiz bundan keyin faqat exponential nuqtai nazardan juda rivojlanib o'sadi deyishdi. Xullas, taassurotlar juda ham ajoyib. Men o'zim hozir terimga sig'mayapman. Xullas, juda zo'r. O'zbekiston uchun duoda yetishadi, o'lishga ham tayyorman deyishadi, lekin hozir vatan uchun yashash vaqti keldi manimcha. Rahmat e'tiboringiz uchun. Hammanglarni ko'rgandan xursandman. Sog' bo'linglar. O'zbekiston juda rivojlanadi, xudo xolasa. Rahmat.